Jim, direktor telefon qo'ydi. Alo, assalomu alaykum. Yaxshi, rahmat. Xudoga shukur. Ha, darsdamiz? Ha, javob berish kerakmi bolalarga? Ha, nimaga? Ha, bayram munosabati bilanmi? Bugun to'liq dars o'tadimi yo hozir yig'ishtiradi? Ha, hozir yig'ishtiraversinmi sumkalarini? Ha, 4 kungami? Payshanba, juma, shanba, yakshanba 4 kun dam oladimi? Bugun bilan 5 kunmi? Bayram munosabati bilan? Ha. Ha, ha, ha. Hozir yig'ishtirursinmi narsalarini? Ha, hazillashdingizmi? Ha, ha, ha. Marost deb o'ylabmiz, bolalarimiz xursand bo'pti.